bugun otamiz va bobokalonimiz butun turkiy millatlarni otasi hisoblangan og'uzxon haqida gaplashamiz og'uzxon payg'ambarmidi yoki bo'lmasa qur'oni karimda zikr qilingan zulqarnayn bilan bir kishimi ya'ni bir insonmi ular yoki bo'lmasa og'uzxon ibrohim alayhissalom bilan ko'rishganmi va yajuj majujlarni turkiy ota bobolarimiz bu dunyodan bartaraf qilganmi savollariga bugun mana shu videoda javob topamiz xudo xohlasa hop o'g'izxon turk islom tarixining ko'zga ko'ringan yirik namoyondasi turkiy elatlarning milliy qahramoni ilk mo'min va muvahid xoqon o'g'izxon qadimgi yunonlarni iliada dostonlaridagi shohlar kabi to'qima qahramon emas balki haqiqatda yashab o'tgan milliy qahramonlarimizdan biridir turklarning kelib chiqishiga o'zi to'xtaladigan bo'lsak aslida turklar insoniyatning ikkinchisi otasi bo'lgan nuh alayhissalomni o'g'li yofasdan tarqalgan yofas asli laqabi abu turk bo'lgan ya'ni turkning otasi ma'nosida bo'lgan va yofasdan turklar tarqalgan aynan o'g'izxonning otasi bo'lmish qoraxon ham aynan nuh alayhissalomni avlodidan bo'lgan va nuh alayhissalom va u zotning o'g'illari haq dinni yakka xudolikni targ'ib qilgan bo'lsa ham lekin qoraxonga kelib o'g'izxonning otasi qoraxonga kelib otalarining yakka dinlaridan chiqib butparastlikka ke o'tib ketganda ko'p xudolarga ibodat qiladigan darajada umuman olganda butparastlik davrida dunyoga də kelgandi o'g'izxonning otasi qoraxon bir kun qoraxonning ayoli o'g'il farzand dunyoga keltirdi tug'ilgan farzand boshqasi emas edi dostonga ko'ra chaqaloq tug'ilgach onasining sutini emmayotgan edi onasi esa bundan xavotirlanishni boshladi onasining o'sha kungi tushida chaqaloq o'g'li tushida ko'rinib agar sutingizdan emishimni xohlasangiz yaratganning yagona va bir ekanligiga iymon keltirmoqligingiz kerak dedi ter ichida uyg'ongan ona boshida bunga unchalik e'tibor ham bermadi chunki uning xudosi bir emas edi bir necha xudolarga ibodat qilardi boshida to'g'ri bu tushga ahamiyat bermadi lekin har kuni bu tushni ko'rgach hech kimga jar solmasdan ona ollohning yagonaligiga iymon keltirdi va bola uning sutidan emishni boshladi o'g'izxon yoshligidan ollohga ibodat qiladigan ollohni ko'p zikr qiladigan inson sifatida tarbiyalanib mana shunday gavdalar ya'ni yoshligidan ya ollohga iymon keltirgan yagona dinga ibodat keltirgan inson sifatida o'sib ulg'aydi otasi qoraxon unga ikkita ukasining qizlarini taklif qildi lekin o'g'ilxon ana o'sha ikkita qiz butga ibodat qilganligi uchun butparast bo'lganligi uchun ularni rad qildi balki o'zining uchinchi amakisining qiziga yagona ollohga ibodat qilishlikni taklif qilgach va u rozi bo'lgach ana o'shanga uylanishga qaror qildi va u bilan o'g'izxon turmush qurdi va o'g'izxonning bu yakka xudolikka bo'lgan targ'ibi atrofidagi yigitlarga ham turkiy yigitlarga ham sekin asta tarqalishni boshladi va o'zini tarafdorlarini asta sekin yig'ishni boshladi va otasi qoraxon esa bu voqealardan bu hodisalardan ya'ni o'g'li o'g'izxon otalarining dinlarini tark etganligini guvohi bo'lgach eshitgach Oğuz xondan qutulishni niyat qildi va o'zini o'g'lini o'ldirishni niyat qildi va ovga chiqqan paytda o'g'izxonni o'ldirishni reja qilib qo'ygandi o'zining oqsoqollari bilan birga va bu xabar albatta xonga yetib bordi hidoyatga musharraf bo'lgan o'g'il haq dini uchun otasiga qarshi kurashishdan chekinmadi unga qarshi yurish qildi va mutloq g'alaba qozonib zulmatni nur ila to'ldirdi barcha turki elatlarini birlashtirib haniflik dinini yoyishga ahd qildi katta jangovar guruhlar tuzib turkiston hududidagi muntazam qo'shinlarga o'g'izxon tamal toshini qo'ydi buyuk ozodga iymon keltirmoqlikka butun insonlarni chaqirishni boshladi bir qancha turkiy millat va elatlarning qayta hidoyat topib najot erishishlariga sababchi bo'ldi o'g'izxon shu sababli turkiy qavmlar har doim o'g'izxonga mislsiz hurmat va ehtirom ko'rsatishadi ollohdan kelgan haq dinga sof da'vat qilgani uchun unga so'zsiz turkiy elatlar o'g'izxonga bo'ysunishgan o'g'izxon dunyoning sharq g'arb shimol va janub tomonlariga ko'plab yurishlar uyushtirdi osiyodan o'rta dengizga qadar bugungi shom qudus misr hatto yamanni ham o'z ichiga olgan buyuk imperiyaga asos soldi va jahon fotihaga aylandi tarix bo'yicha o'zi aslida tarix bo'yicha to'rtta inson butun dunyoni jahon fotihiga aylangan butun dunyoni qo'lga kiritgan deyishadi ularning ikkitasi kofir va ikkitasi musulmon deyishadi ikkita musulmonlardan birinchisi albatta sulaymon alayhissalom deyilsa ikkinchisi zulqarnayn deyishadi va endi bitta savol haqiqatdan ham o'g'izxon bu zulqarnayn bilan bir kishimidi deb savol berishingiz haqli va bu to'g'risida tarixchi neshriy shunday aytadiki albatta o'g'izxon bu qur'oni karimdagi zulqarnayn bo'lishi mumkin ehtimoli bor deydi va o'z navbatida tavarihu ali usmon kitobida aytilishi bo'yicha qur'oni karimda zikr qilingan zulqarnayn bu o'g'izxon bilan bir kishi deydi va yana o'z navbatida mashhur olim mahmud qashg'ariy ham mashhur tarix mahmud qashg'ariy ham Uh, bu narsani tasdiqlaydi ya'ni og'uzxon bilan zurqarnaing bir kishi ekanligini tasdiqlaydi va o'z navbatida vali mehmet afandi ham bundan hech qanday hayron qoladigan joyi yo'qligi o'z xalqni ham jahon fotihi bo'lganligi va zulqarnayn bilan bir inson ekanligi juda ham yaqinligi to'g'risida fikr bildirib o'tgan juda ham katta mashhur islom tarixi bo'lgan ibn ishoh shunday deydiki zulqarnayni asli nuh alayhissalomni o'g'li bo'lgan yofasdan tarqagan ya'ni zulqarnayn bu turkiylardan deb ketgan ya'ni ibn ishoqni o'zi oz bir bu juda ham katta dalil bo'la oladi zulqarnayni asli turkiy bo'lganligiga va o'z navbatida o'izxon ham turkiy u ham hamyofasni farzandi ikkalovi ham demak bir biriga mutanosibligi juda ham yaqin va bu yerda ham bir narsani aytib o'tish kerakki ibn ishoqni gapidan shu chiqadiki yajuj majujlarni bu dunyodan bartaraf qilgan va katta qo'rg'onni qurgan millat bu turkiy millati ekanligiga yaqqol bitta dalil bo'la oladi bu ibn ishoqning gapi ya'ni turkiy millatlar aynan dunyodan bu yajuj majularni bartaraf qilgan degan so'z kelib chiqadi aslida zulqarnayni voqeasi qanday bo'lgandi zulqarnayin hikoyasi qanday bo'lgandi desangiz qisqa qilib aytganda bir jamoa zulqarnayindan yajuj majularga qarshi bir devor ulkan bir to'siq qo'rg'on qilishni iltimos qiladilar va zulqarnayn temir parchalar bilan tog'ning tagidan dam urib qizdirgan holatda temir parchalarini qizdirib o'tinga aylantiradi va ustidan suyuq holatda quyilgan misni quyadi va bu ikkalov aralashganda juda ham mustahkam bir devorga aylanadi va buni yajuj majujlar to qiyomatgacha kesha olmaydigan yani holat kelib turadi va o'z navbatida emalili hamdi yazrni fikri bo'yicha albatta bu yajuj majuj qo'rg'onini qurgan albatta katta ehtimol bilan turkiylar chunki ilk u davrlarda tarixda ilk temir bilan mashg'ul bo'lgan temirni ilk qo'llagan xalqlar bu turkiy millatlar hisoblanadi shu sababli katta ehtimol bilan yaju majlar qo'rg'onini qurganlar bular turkiylar deb u ham bu fikrni tasdiqlagan bu tarixchi ham va yana o'z navbatida zulqarnayn bilan og'uzxon o'rtasidagi bir o'xshashlik shuki og'uzxonni tarixchilar mutloq tasdiqlaydiki uning ikkita shoxli toji borligini tasdiqlashadi daraxtchilar o'g'izxonni aslida zulqarnayn ikki xil tavil bor zulqarnayn degani ikki shoh egasi degani ba'zilarni fikri bo'yicha sharqu g'arbni egasi ya'ni dunyoni egasi dunyoni fotihi deb tariflasalar ba'zilari esa ana o'sha tojini ustidagi ikkita shohga nisbatan zulqarnayn deb atalgan deyishadi va bu ikkinchi ehtimol o'g'izxonni aynan zulqarnayn ekanligiga endi o'g'izxon payg'ambarmidi deb də, so'raydigan bo'lsangiz shubhasiz agar o'g'izxon bu zulqarnayn bilan bir kishi bo'ladigan bo'lsa ba'zi islom olimlari zulqarnayni payg'ambar degan sababi qur'oni karimda olloh taolo unga buyruq bergan bir ya'ni olloh bilan suhbatlashgan zulqarnay shu sababli u payg'ambar deb ba'zi islom olimlari aytishadi zulqarnayni agar zulqarnay bilan o'g'izxon bir inson bo'ladigan bo'lsa ba'zi islom olimlarini fikri bo'yicha albatta payg'ambar bo'ladi o'g'izxon shu yerda bir narsani eslatib o'tishimiz kerakki islomda deyishligimizni sababi ular ya'ni o'g'izxon ham zulqarnayn ham butun payg'ambarlar islomda deyishligimizning sababi odam alayhissalomdan to payg'ambar alayhissalom payg'ambar muhammad sallallohu alayhi vasallamga qadar bo'lgan dinning nomi islom bo'lgan ya'ni barcha payg'ambarlar islomda va islomni da'vat qilganlar ibrohim alayhissalomni dinlari haniflik deyilishi mumkin yoki muso alayhissalomniki musaviylik deyilishi mumkin lekin aslida bu baribir islom bilan bir ma'nodosh tushadi va barchalari islomda va islomni targ'ib qilishgan buni unutmaylik yana boshqa bir manbalarda zikr qilinishicha bu boshqa manbalarda zikr qilinishicha o'g'izxon sharqqa qilgan yurishlarida u yerda yurish qilayotgan paytda ibrohim alayhissalom bilan ko'rishganligi zikr qilinadi ibrohim alayhissalom bilan ko'rishib ibrohim alayhissalomni haniflik dinini qabul qilganligi to'g'risida rivoyatlar mavjud ba'zi manbalarda haniflik dinini qabul qilgan o'g'izxonning kantura ismli qiziga kantura ismli qiziga ibrohim alayhissalomning uylanganlari qayd etilgan ya'ni bu nikohdan keyin ibrohim alayhissalom va o'g'izxonning qizi kantura bilan kantura o'rtasidagi nikohdan keyin yer yuzida nu alayhissalomning naslidan tarqalgan eski turkiylar shajarasi ibrohim alayhissalomga ulanadigan yangi turkiylar avlodi maydonga chiqqan ya'ni ibrohim alayhissalomga boradigan yangi turkiylar avlodi yuzaga chiqqan va ular tarixiy manbalarda ona ismlari bilan ya'ni kantura o'g'illari deya ataladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan vorid bo'lgan bir necha hadislarda ham kantura o'g'illari haqida ma'lumotlar kelgan va bu kantura o'g'illari to'g'risidagi hadislarni keyingi mavzularda balki alohida turkiylar to'g'risidagi hadislarda kengroq to'xtalamiz bu kantura o'g'illari to'g'risida hozirgi kunda o'z navbatida xitoy hududida oq piramidalar mavjud bo'lib u yerda ilk turkiylarning kutubxonalari mavjud ekanligi aytilinadi va u yerda o'sha piramidalarni ichida ikki shoxli haykal borligi aytiladi va ko'p tadqiqotchilarning fikri bo'yicha bu ikki shoxli haykal o'g'izxonga tegishli ekanligi fikr yuritishgan lekin bu o'rtasida ya'ni bu piramidani ostidagi bu ikki shoxli haykal orasida tadqiqot o'tkazish xitoy tomonidan taqiqlangan aslida xitoy hukumati iloji boricha buni sir tutadi va bu oq piramidani ichiga kirgizishga ruxsat berishmaydi xitoy hukumati tomonidan o'g'izxon haqidagi bugungi ma'lumotlar shundan iborat edi video ma'qul kelgan bo'lsa videoga like bosishni va obuna bo'lishni unutmang